ATA Animation Studio takdim etdi. Al-Azhar İslom Tadqiqot Akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam. 3-fasl, 6-qism. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Olamlar Robbi Allohga hamd bo'lsin. Allohning tanlab olgan habibi va payg'ambarlarning so'ngisi Sayyidimiz Muhammad ibn Abdulloh sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Kisro qanday qilib o'g'li Shirovayxning qo'lida qatl qilinganini ko'rdik. U Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning maktublarini qanday yirtib tashlagan bo'lsa, uning mulki ham shunday parchalanib ketdi. Kisroning Yamandagi noibi Bozon payg'ambarimizning mo'jizalaridan birini o'z ko'zi bilan ko'rganidan keyin islom dinini qabul qilganiga guvoh bo'ldik. Payg'ambarimiz joylarda o'tirgan holda yerning eng uzoq nuqtasida yuz beradigan hodisalarning xabarini bergan edilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam yer yuzidagi barcha podshohlarga da'vat maktublarini jo'natishda davom etdilar. Rasululloh Iskandariyani podshohi Muqovqisni islomga da'vat qilish uchun Xotib ibn Abu Balta'a orqali maktub jo'natdilar. Sayyidim Muqovqis, bir odam maktub olib kelibdi, eshik oldida turibdi. Maktub? Aytishcha u Allohning rasuli Muhammadning elchisi ekan. Uni ichkariga kirit, ey qo'riqchi. Hidoyatga ergashganlarga salom bo'lsin. Salom? Sizlarning salomlashishingiz tinchlik tilash ekan-da. Ha, ey podshoh. Allohning rasuli yerdagi tinchlik payg'ambaridirlar. Marhamat, do'stim. O'tir. Nima olib kelding? Men Rasulullohdan maktub olib keldim. Ey qo'riqchi. Aziz mehmonimizni chiroyli ziyofat bilan kutib ol. Men sendan bir narsa so'ramoqchiman. Umid qilamanki, meni tushunasan. Marhamat, ey podshoh. Menga sohibing haqida xabar ber. Qani aytchi, u payg'ambarmi? Ha, shunday. U Allohning elchisi. Nega unda qavmi uni o'z yurtidan quvib chiqarsa ham, ularni duoibat qilmadi? U zotdan oldin o'tgan Allohning payg'ambari Iso alayhissalom o'z qavmlarini duoibat qilganlar. Sen hikmat sohibining huzuridan kelgan hikmatli kishi ekansan. Mana bu hadiyalarni ol. Ularni sen bilan birga
Muhammed huzuriga yuboraman. Seni o'z yurtinga eson-omon yetkazib qo'yadigan qo'ruvchilar ham sen bilan birga boradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam arablarga ham elchi yubordilar. Banu Bali qabilasidan bir guruh odamlar Madinaga bostirib kelish uchun to'planishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bundan xabar topib, ularga qarshi Amr ibn Osni jo'natdilar. Ular Amr ibn Osning tog'alari edi. Os ibn Voilning onasi shu qabiladan bo'lgan. Amr ibn Os bir guruh musulmonlarga bosh bo'lib yo'lga chiqdi. Ular orasida Af ibn Malik al-Ashja'i ham bo'lib, unga qo'riqchilik vazifasi topshirilgan edi. Nima qilyapsizlar? Mana buni so'ygan edik. Lekin qanday qilib maydalab taqsimlashni bilmayapmiz. Uni orangizda taqsimlab bersam, evaziga menga ham bir bo'lak berasizlarmi? Ha, taqsimlab o'z ulushingni olaver. Buni qayerdan olding, ey Av? Ov qildingmi? Bir joyda odamlar buni qanday taqsimlashni bilmay turgan ekan. Mana shuning evaziga ularga taqsimlab berdim. Bor gap shu. Allohga qasamki, uni yemayman. Sen bu amaling ajrini shu dunyoda olib qo'yibsan-ku. Rasulullohning sahobalari ochlikka qaramay yo'lda davom etishdi. Ular tarixdagi eng buyuk muallimdan, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan ta'lim olgan edilar. Shuning uchun Ma'na, Amr ibn Os va uning sheriklari taomga qanchalik ehtiyojmand bo'lsalar ham o'zlarini undan tiydilar. Chunki ular Allohning huzuridagi ko'proq ajru savobga ega bo'lishni umid qilgan edilar. Ha, Av odamlarning taomga bo'lgan ehtiyojidan foydalandi. Ularning go'shtini dunyoviy foydani ko'zlab taqsimlab berdi. Eng ulug' va boqiy ajrni kutmadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islom da'vatini hikmat va chiroyli ma'viza bilan yoyish maqsadida o'z da'vatlarini va nasihatli maktublarini boshqa o'lkalardagi, xoh u arab bo'lsin, xoh ajam bo'lsin, jamiki podshoh va amirlarga jo'natishda davom etdilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning go'zal siyratlarida u zotning biror marta va'da berib, unga xilof qilganlari kuzatilmagan. Chunki u zotning ishonchli va rostgo'y ekanliklariga sahobalardan oldin dushmanlari ham guvohlik berar edi. Hudaybiya sulhiga ko'ra, kim Muhammadning aqdi va ahdiga kirishni istasa kiraverar, kim Qurayshning aqdi va ahdiga kirishni istasa kiraverar edi. Huzoa qabilasi Muhammadning aqdi va ahdiga kirdi. Banu Bakr qabilasi esa Qurayshning aqdi va ahdiga kirdi. O'zaro tinchlik 18 oy davom etdi. So'ng Banu Bakr qabilasi o'z va'dasini buzdi va Huzoa qabilasiga hujum qildi. Qurayshliklar Banu Bakr va Huzo'a qabilalar o'rtasi bo'lib o'tgan hodisani eshitib, muhokamaga yig'ilishdi.
Endi nima qilamiz? Ittifoqdoshlarimiz Banu Bakr qabilasi bir o'zi jang qiladimi? Agar ularga yordam berib, birga jang qiladigan bo'lsak, biz ham Hudaybiyadagi bitimni buzgan bo'lamiz. Muhammad va uning izdoshlari bilan o'rtamizdagi tinchlik tugaydi. Ular bilan birga tunda jang qilamiz. Ularga qurol yarog'ni yashirincha yetkazib beramiz. Shunda Muhammad bizni bilmaydi. Ey Allohning rasuli, bizga yordam bering. Ey Allohning rasuli. Rasululloh uni qo'rquvdan tinchlantirib, unga quloq soldilar. Banu Bakr qabilasi ahdni buzdi, ey Allohning rasuli. Ularning orqasidan qurayshliklar ham ularga yordam berib, huzo'aliklarga qarshi jang qilyapti. Rasululloh unga senga nusrat berildi, ey Amr ibn Salim dedilar. Lot va Uzzoga qasamki, agar Muhammad qilgan ishlaringdan xabar topsa, hammamiz halok bo'lamiz. Bugungi kunda Muhammaddan ajamlarning podshohlari ham qo'rqyapti va u haqida ming xil xayolga borishyapti. Menimcha sen uning oldiga borishing kerak. Axir oramizda kattamiz sensan. Muhammad qilmishimizni bilib qolishdan avval u bilan oramizdagi ahdni mustahkamlab muddatni uzaytirishing kerak, ey Abu Sufyon. Juda to'g'ri fikr, ey Abu Sufyon. Yaxshi fikr. Xo'p, mayli, oldiga borib ko'raman. Lekin u Qurayshning qilmishini kechirmasligini juda ham yaxshi bilaman. Chunki u xiyonatni va ahdni buzganni yomon ko'radi. Ey Muhammad, o'rtamizdagi sulhning muddatini uzaytirishingni so'rab keldim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga bir og'iz ham gap gapirmay uylariga kirib ketdilar. Qurayshliklar ahdni buzdi. Ahdga vafo qilgan zaiflar esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan yordam so'radi. Yo Rasululloh, Allohning amri bilan sizdan boshqa kim ham ularga yordam berardi? Ulug' sahobalar Rasulullohning oldilariga kelishdi. Payg'ambarimiz ularga buyuk fathning bashoratini berdilar. Bismillahirrahmanirrahim. Albatta, senga bay'at qilayotganlar faqat Allohning o'ziga bay'at qilmoqdalar. Allohning qo'li ularning qo'llari ustidadir. Kim bay'atni buzsa, o'ziga qarshi buzadi xolos. Va kim Allohga qilgan ahdiga vafo qilsa, unga tezda ulkan ajr berilur. Fath surasi 10-oyat. Uchinchi fasl, 6-qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Abdulazim Ziyovuddin. Dublyaj artistlaridan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Azizxon Latipov, Laziza Azizoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Ixtiyor Otajonov, Baxtiyor Yusupov, Bobur Do'smatov, Yorqin Ernazarov, Nuriddin Do'stbekov, Jasurbek Sharofiddinov va Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi.
جرحنا المختوم غالي وحبك ملينا بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا غالي وحبك ملينا في قلوبنا وعنينا ما انت اللي بيك فرح الحزين وعالصراط مادت ايدين بنقول وراك مليون امين عالجنه